Tejamkor, финансово грамотный, erini boy qiladigan barakali xotin deganda xayolingizga kim keladi? Уж точно man xayolingizga kelmasam kerak, chunki bugun sizlar bilan biz unpacking rubrikamizni davom ettiramiz. Yeee! Bu qizni qayna qaynotasi yo'qmikan, xohlagan payt baqiradi deydiganlar. Ular прекрасно bilishadi mani juda ham shuniyligimni, mani o'rganib ketishdi. Okay. Birinchidan boshlaymiz. Let's get it. Nimadir chiqilmayapti buni. Xo'p. Bu nima so'rashingiz mumkin? Это фигурочки для мороженого. Ko'pchilik biladi, to'yimdan keyin готовка ga qiziqib qolganim, o'shanga uydagilarga qo'l bola, yaqin borganim tushunsa, qo'l bola мороженое qilib bermoqchiman. Что за морковь? Зачем тебе это desanglar? Bu, короче, ручка морковь, tushunishinglar uchun. Buni Zveropolis ko'rganlar biladi. Bu ovoz ham yozib, ovoz ham chiqaradi deb eshitgandim. Qani, nima распаковка qilyapti? Mana shunaqa Simbaga pick me ошейник, o'zi розовый sini olmoqchi edim, keyin o'g'il bola yonimda qo'ya qoling deyishdi. Такой aeroportda tutib olish ekan, ko'z temasi yengil bo'lib qolar shu kunlarda. Duodamiz hozircha. Erga teguningizgacha sizni to'ydan oldin Dysonlar, yangi iWatchlar, MacBooklar радовать qilsa, to'ydan keyin mana bunaqa vannaga osib qo'yadigan уголок larmi, oshxonaga taqiladigan narsalarmi sizni ko'proq xursand qilishni boshlaydi ekan. Buni aytib заказ qildim. Kranni tagiga pick me уголочек kerak edi bizga. Вот. Ikkinchi студийный oshxonamiz uchun yana bitta bunaqa уголочек заказ qildik. Tez ochaman man buni. Bu bizani Samatlarga bilan xonamiz uchun atiydan заказ qilingan narsa. Tayyormisizlar? Bunaqa салфетница bizani endi адекватный odamlardagi салфетница larimiz xonamizda turadi. Следующий Farasik. Ее можно использовать в качестве подушки, ее можно использовать в качестве игрушки. Agar man ertalabdan turib supursam, mani ko'zim tüm yonishi bo'ladi. Efirda bu narsalarimni faqat Xitoydan заказ qildim to'yimdan oldin ham, to'yimdan keyin ham. Endi o'zim marketga o'tib oldim. Chunki o'ylab qarasam, menga намного выгодный roq variant ekan. Uzanchika ishdan qaytayotganlarida shunday iltimos qilib yuboraman, o'zlari olib kelib beradi. Keyingisi, o'zimni xuddi поле чудес da o'tirgandek his qilyapman. Все больше и больше сюрпризов. Это kran. Mani qiz uyimda o'shalarni juda ham boshqacha yaxshi ko'rishardi. Uyimga qolib ketgan hislat bu manda. Endi bu uydagi кошка mizga ham man водопровод olib keldim. Xo'p, buni hozircha qanaqa ishlatilishini tushunmayapman man. Tushunib olishim bilan история mga qo'yishni boshlayman. Sizlarga ham instruksiyasini ko'rsataman. O'shaga menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bu olgan hamma narsalarimni artikulini bo'lsa postim tagida qoldiraman. Пока-пока.